Oq uy Afg'onistonga nisbatan yangi strategiya e'lon qilganidan beri ilk bor Pentagon rahbari Jim Mattis Afg'onistonga bordi. Mudofa vaziri Hindistonda ham bo'ldi. Prezident Tramp o'z ma'muriyatiga Janubiy Osiyo bilan yaqindan ishlashni buyurgan. Pentagonga ko'ra, strategiya hali pishmagan, uning ustida hamon bosh qotirishmoqda. Xitoy endilikda mintaqada eng yirik omilga aylangan. Janubiy Osiyoda tobora faollashib bormoqda. Prezident Tramp Hindistonni yirik kuch deb hisoblaydi va hamkorlikni oshirmoqchi. Hindiston Afg'onistonda katta o'zgarishlar qila oladi. Yaqin qo'shni, iqtisodiy taraqqiyotda roli muhim. Demak, AQSh Pokiston bilan ham hamkorlikni kengaytirish kerak deydi ekspertlar. Hindiston Afg'onistonda harbiy yoki siyosiy rol o'ynay olmaydi. Vaziyatni yanada murakkablashtirishi aniq. Biror muammoni hal qila olmaydi. Qizig'i, Hindiston hukumati yaqinda Afg'oniston mudofaa tizimiga yordam berishga ahd qildi. Bir necha loyiha ishga solinmoqda. Shuningdek, 2 milliard dollardan oshiq miqdorda iqtisodiy ko'mak ham va'da qilindi. Afg'on hukumati Pokiston va Hindiston bilan birdek hamkorlik qilishni istaydi. Hindiston bilan madaniy rishtalar azaldan kuchli. Sog'liqni saqlash, ta'lim, infrastruktura, demokratik institutlar. Hindiston bilan shu sohalarda ishlashni xohlaymiz. Pokistonda bunga norozilik kuchli. Hindistonning roli oshsa, Pokistonga bosim kuchayadi. Chunki Dehli Islomobodni terror homisi deb biladi. Shamila Chodri Obama ma'muriyatida ishlagan. Trampning Afg'onistonga nisbatan strategiyasi nozik masalalarni hisobga olmaydi. Bir tomondan Pokistonga bosimni oshirmoqchi, ikkinchi tomondan esa ularni ko'proq harakat qilishga undayapti. Boshqa tomondan Hindistonni ko'proq jalb qilmoqchi, bu esa Pokistonni g'azabga keltiradi. Pentagon rahbari fikricha esa bu yerda eng yirik siyosiy o'yinchi Xitoy. Xitoy Hindiston bilan chegara yuzasidan kelishmovchiliklarni yechishga urinmoqda. Pekin biladiki, Vashington Dehlini o'z ittifoqchisiga aylantirmoqchi. AQSh qo'yayotgan har bir qadamni tahlil qilib, tegishli javob berishi mumkin. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.